Do'stlar. Qo'shib qo'ydi. Qursoq bor unda, qursoq. Ya qursog'i endi borda bor. Endi bor. 6500 so'm berdim. Qursoq bor, mol kattaroq. Qursangmisiz berasizmi? Beringlar. Beramiz. Yo berasizmi shuga? Bor hozir. Ayt. Bunday quvang, siz bunday quvang. Men 5 so'm siz so'zi shu baldar uchun men 5 so'm qo'shib qo'ydim. Shunda qancha talash Bunday quvang. Magazin sena Yo'q, bilan. magazin sena 5 emas, so'm, bu ha? bozor bor. Men siz aytdingiz shu baldar uchun men 5 so'm qo'shib somsa yeb ketasiz. Ha. Rozimisiz? Rozi Bor baraka deydi. Bor deng. Samsam puli Bor baraka deydi. Yo'q, bor baraka deydi. Bor baraka Ey deng. ko'radi aka, bering mana. Siz o'zingiz aytdingiz, men Do'st kelib olyapman. qoldi. El ko'radi aka, bering keyin. Bering. Bering, bering. Rozimisiz? Beramiz, beramiz. Bering aka. 5 so'm talashmang, bering, bozoringizni o'ltirmang aka. Qancha shar 1,5 yashar o'xshaydi. O'xshaydi. Ha, yashar. Ha, nimaga? 1,5 yashar ekan. Bu yaxshi pul bo'ldi. Bola Yaxshi pul bo'ldi aka. Nimaga? Toza olib ketib, Yo'q, endi siz Hop, bu yoq qancha dedi o'zi? 61. 61 dedi. Bu yoq 5 so'm talash bo'ladi ekanda. E, arra qilib qo'yamiz arra bo'lsa. Bo'lib. Dangalda aytdim, qilg'isa qil, lekin bozorga ham keldi. Bozorga pul akasi o'sha toza olib ketdi deb aytib qo'ydi. Bozorni odam bo'lganda jinday turadi qo'shib. Yo'q aka, bozoringizni o'ltirmang, bering. Xursand bo'lib. Hozir ketsam borib, keyin shundaqa bermadim deb turasiz. Xursand bo'lib bering. Beramiz. Rozimisiz? Men aytdim, o'sha pul akasi olib ketdi. Pul akasi. Yo, xayri bormi molimizda? Qo'shmay turib, mana ballarni hurmatga qo'shyapman. Rozimisiz? 200 so'm qo'shdim. 200 so'm. 100 so'm. Ey, 200 so'm qo'shdim, rozimisiz? He, bu mol olib o'tarsa. Endi 200 so'm nima tashlab qo'ying, tashlaymi bo'lmasam 500 so'm. Patinka qanday yo'qda 800 so'm, 200 so'm. Yo'q, rozimisiz? Dangal. 1,5 yashar ekan. Bering. Ey. 200 so'm. 300 so'm. 400 so'mchi. Ya pulga joldiraydi ekansiz ekan unda. Bir 200 so'm xayri bormi shu oldi? O aka. Bering, ey. Mana shu odam ber deyapti, bermaysizmi? 200 so'm xayri bormi shu oldi? 8 so'm qo'shib. Endi xayr talash kerak. 200 so'm. Bering onda 200 so'm tez qilib. Bo'ldi baraka, bo'ldi. Bor baraka deng. Bering aka. Bering aka, bu xayr. Bering, ey, bering. ey. Xayrini. Bering. Aka chiqarib ketaylik, keling, bering. Xayrini so'rayapman mana. Bozorni o'ltirgan. Ey, aka. Oy aka, bozorda xayri bu. Sa boqsuda ekan o'zi. Bor baraka bo'ldi. Oli. Bo'ldi, aytamiz baraka. Mana 61 mingga ketdi mol. 61 ming. 1,5 yashar boq ekan. Xursandsin, xursand. Qaysi bo'ldi da? Ha? Maytdi. Cho'lish qolibdir. Muhammad Karim bering. Qaysi bo'ldi aka? Targ'uvi. 162. 162 ming. Jindak hamjirolar yaxshi bo'ladi. Bor. Bor. Bering endi. Ehe, gigant buqoq aka bular. Shulbo bo'ldi hozir? Ha, shu bor. 160 qancha? 2000. 162. Mana gigant buq ekan mana. Qayoqda aka bular? No'qat. No'qat. Qancha boqdingiz aka? 1,5 yil. 1,5 yil boqdingiz be. Hozir aka. 162. Nimaga o'ta semiz ekan biroqchi. Baliq bo'lib qolibdi nimaga. 1,5 yil boqibdi shuni. Ayeri bilan ber. U yoqini ham eshitsin. 162 000 beribdi. Bu qanday poroda aka? Boshqacha bu. Angusmi? Angus ekan. Angusni qanchada olasiz aka? 300 000 deyapsiz. 300 000. 300 000. Bozor so'radi aka. Qancha so'radi? 200 000 so'radi. Qancha boqdingiz aka bu? Qashti 1 yil o'tdi. 1 yil boqdingiz a? Bu 2 yashar, 3 yashar o'xshaydi, 3 yashar ekan mana. Jo'sh bo'ladi o'xshaydi Angus a? Odam bo'ladi. 300 000 dollar. Bu qancha kilogram chiqib qoladi emi? Bilmayman. Alloh biladi, har xil cho'g'ilashyapti. Bir tonnadan oshsa kerak bu. Trivers shunday bo'lishadi. Lekin so'rasa bir 400 deyishyapti. 380. Endi hamma har xilda. Biroq o'ta cho'ng ekanda. Bozor bitmaydi. Ya qanchaga chiqdi? Buradan 62 000 ga chiqdi mana bu. Bu qanchaga otasiz buni? 160 000. Qancha yashar? 3 yashar. Qancha boqdingiz aka uyda? 6 oy boqdingizmi? Mana 6 oy boqdi. 160 000 deyapti. Aka qanchaga otasiz buni? Ya bu topoz bu? Ha? Arg'indoshgan. Arg'indoshganmi? Arg'indoshgan. Qanchada otasiz aka buni? 80 000 so'm. Erkak pishonda bu? Erkak ekan. Topozni arg'indoshgan ekan. Qancha yashar? 3 yashar o'xshaydi, ha? Bozor so'radi aka? Yo'q, hozir olib keldim. Ha, endi olib keldingizmi? Endi olib kelibdir. Buna buqa kimdan ekan ha? Sizdanmi? Yo'q. Qanchada otib buni? O'ta cho'ng buqa. Porodosi semental o'xshaydi ekan. Semental o'xshaydi menimcha. O'ta cho'ng gigant buqa ekan do'stlar. Bugun No'qotdagi өгіздердің алды ұқсайды. Есі жоқ екен. Өте чоң бұқа екен. Әке қанша болды әке шыл? Әке қанша болды? 60 000 болып тұрған әке. Bir жашар болып қалған ұқсайды. Әке 43 000 болып тұр. Qancha yashar bo'lib qoladi shunda? 4 bo'ladi. 4 bo'ladi. Bir yashar bo'ldi aka? Bir yasharga bo'lib qoldik. Ovqat qancha bo'ldi aka shu? Sotib oldi. Aka shu qancha bo'ldi aka? 44 000 oldi. 40 000 oldi mana aka erkak. To'rpoqlar. Qanchada otasiz to'rpoqni? 47. 47 000 kam bor deydi. Qancha oldi mana shu aka? Xazay nima? Xazay qancha oldi aka? Buna qancha? 8,5 ga beryapti, 25 ta. Qaysi kanal bu? Do'stlik kanali. Siz qancha berib qo'ydingiz? 25 desam 28,5 ga berdi. Ha. 25 000 beribmiz. Bizni ham tortib qo'yar, ko'rib qo'ysin. Bo'ldi aka mana. Братан, тартып коелу. Сиздер менен Достор каналы болду. Достор, сиздер биздин каналдарга каттала элек болсоңуздар, катталып, коңгурокчону басып коюңуздар. Сиздер менен Достор каналы болду.